Qalaysan? Rahmat, tuzukmisiz? Nima gap? Yaxshimi aka, o'zingiz tinchmisiz? Ha, rahmat. Yo'lga chiqdingizmi? Yo'q, hali kechroq chiqaman. Ha, mashinangizda chiqasizmi? E, jinnimisan? Mashinada ham boradimi dam olishga? Poyezdda boraman. Kutib olasan o'zing. Ha, bo'ldi, bo'lmasa man Ali mehmonxonaga gaplashib qo'yaman. Ha, gaplashib qo'y. Anoni ham Qaysi? o'sha mehmonxonaga gaplashib qo'yaveraymi? Kimni? Anu, serialda chiqqan qiz bor edi-yu, sponsor kerak edi. Sponsorlik qilasizmi o'shanga? Kelarkanmi? Ayt. Ha, bo'ldi aka. Aka, faqat sal qimmatroq bo'ldi-da. Qancha? Haligi Qancha dedim? Bilasizmi aka, uni ko'ndirish juda qiyin bo'ldi-da. U rozi qilgunimcha Chaynalmasdan pulini ayt. 2000. 1500 beraman. Endi aka, Sani 500ingni o'zingga beraman. Yo'q, menga 500 kerak emas aka, man hamma narsani bilasiz aka. Yo'q. Hamma narsani emas. Faqat kimni qancha turishini bilaman.